Assalomu alaykum. Menga maslahatingiz juda zarur. Kelin bo'lib tushganimga 1 yil bo'ldi. Qaynonam o'g'liga meni yomonlashni odat qilgan ekan. 3 ta qizi bor. Hammasi turmushga chiqib ketgan. Lekin telefon orqali qaynonam men bilan bog'liq har narsani muhokama qiladi va ularni gapi bilan ish tutadi. Hammasini o'z quloqlarim bilan eshitib qoldim. Uyda hech kimga ishonch qolmadi. Hatto turmush o'rtog'imga ham. Nima qilay, yordam bering. Sizni ismingiz kim, kelinmisiz? Ayg'oqchimisiz? Mana qaynonangiz gaplashishni yaxshi ko'radi. G'iybat qilishni yaxshi ko'radi. Siz ham g'iybat qilishni yaxshi ko'rasiz ekanda. Nima eshitasiz unda? Turmush o'rtog'ingizni ham yomon ko'rib qolibsiz. Uni nima aybi bor? Siz qaynonangizni eshitsangiz, 3 ta qizi bilan gaplashsa, yomonlashsa, g'iybatlashsa, ularda shunaqa illati bor ekan. Turmush o'rtog'ingiz bitta nima aybi bor? Nimaga ishonmasligingiz kerak ularga? Nima o'zingizni o'g'irladimi? Yoki sizga vafodor bo'laman deb nikohga qo'l qo'yib beruvmidi? Shunaqa inson? Shunaqa inson? Kim aytdi sizda atrofingizda idealni odamlar yashaydi deb? Hamma joyda har xil inson bor. Uni yomonlash o'sha 3 ta qiziga atchot beradi, keyin ulardan atchot qabul qilib, keyin menga bir nima qiladi degan narsalar. Demak, siz bekorchi vaqtingiz bor uni eshitadigan, o'z quloqlaringiz bilan eshitadigan. Xafa bo'lmayman. Ya'ni oldingizga maqsad qo'ying. Maqsadingizda maqsadingiz o'sha kimdir yomonlashni yaxshilab qo'yish, meni yomonlama deyish, yaxshi ko'rinyapman deb isbotlab qo'yish o'zingizni yaxshiligingizni shart emas. Siz maza qilib yashang. Ovqat qilib berdingizmi? Ovqat qilib berganingizga ajr savobini olasiz. Nima qilasiz? Sizni ovqatingiz yomonladi. Yomonlaversin. Qanaqa qilay deb so'rang. Qanaqa sizga yoqadi? Va turmush o'rtog'imni ham hatto ishonch qolmadi deyapsiz. U nima qildi u bechir? Onasini qizlari bilan gaplashganini, siz uni tinglaganingizni borib aytib, yana gapni ko'paytirganingizdan nima foyda? Unda nima? Ertadan kechgacha ishlasa, dam onamga yaxshi narsa sotib olib beray, dam sizga yaxshi narsa sotib olib beray, dam farzandimga yaxshi narsa sotib olib beray deb ertadan kechgacha ishlasa, u ham haligi aytgandek stress holatlarda ko'chada yurib, ishlab, charchab kelsa, siz uni qog'ingizni solib, ishonchim qolmadi deb kutib olsangiz, qanaqa qilaman, yordam bering. Bitta yordam bera olaman. Og'zingizga tosh soling, qulog'ingizga naushnik taqing. Ishlaringizni tez ildam qiling. Qaynonangiz qancha gapirib, kimga yomonlab, nima ishingiz bor? Siz kulib turavering, ovqatini qilib bering, o'zingiz qo'shilishib ovqat yeng. Turmush o'rtog'ingiz kelganda nima bo'ldi? Bilmadim, qulog'imda naushnik bor edi. Nima deding? Bilmadim, og'zimda tosh bor edi. Mana sizni kuchingiz. Mana sizni kuchingiz. Oldingizda maqsadingiz bor. Siz qaynonangiz yomonligi uchun yashamang, ko'p qizlari bilan yomon gaplashayotganligi uchun yashamang, turmush o'rtog'ingiz mana shunaqa g'iybatkash turibdi degan gapni gapirib yashamang. Siz nikoh uchun yashang, nikoh Allohdan. Ya'ni o'zingiz yaxshi bo'ling. Men uyimda nonim yo'q, uryapti, jag'im sindi degan gap eshitmadim sizdan asal. Ya'ni hayotdan eng yaxshi narsani terib oling. Men olmani tagiga borsangiz ham chirigan olma uzib yemaysiz-ku. Yaxshisini qizilni yeysiz. Qaynonangizni ham o'sha yaxshi tarafini ko'ring. Shu farzandni tug'ib sizga turmush o'rtoq sifatida, er sifatida qo'yningizga solib qo'yibdi. O'shani o'zi hurmat qilishga arzigulik. U ona qanaqa ona?
onaligini biling, qanaqa onaligiga sizga ziyon qilmayapti-ku, gapiraversin. A yomonlayapti. U o'zi javob beradi unga. O'ylaymanki, siz juda ham samimiy, siz juda ham ko'ngli pok, siz shuning uchun ham nima qilishni bilmay qolgansiz. Bunaqa yomonlash, qoralash eshitib, o'ylaymanki chiqib ketasiz.